Kibeli Home'da скидка larimiz davom etyapti. Shisha oyali modeldagi скидка so'ragan mijozlarimiz, ekranga yaqinroq o'tirib olinglar. Original Kibeli brendidan 24 karat tillalari yonib turadigan juda ham chiroyli klassika modelimiz gold расцветка da uylarning interyeriga bemalol moslab xarid qilishinglar mumkin. Набор imizning ichida ikkita ho'lmiya va ikkita шоколадница va sakkizta chaqchiqlaridan bo'ladi. Xohlasanglar, o'zini sitrus vazalari va shunaqa chiroyli dizaynda fujerlari bilan moslab xarid qilsanglar, stolinglarni идеально qilib ochib beradi. Judayam необычный model. Bu modelimizga shunaqa chiroyli chinni набор imizdan moslaganmiz. Kibeli Home do'konlaridan скидочный modellarimizga moslab, hamyonbop narxlarda chinni набор lar bilan bemalol xarid qilishinglar mumkin. Kimga shunaqa originallaridan скидка narxlarda kerak bo'lsa, Kibeli Home do'konlarida hammanglarni kutamiz.